PUBG Mobile официальный turnirlari uchun 365 kun тренировка, 25-kun. Bugun sizlar bilan birgalikda grantdan qanday qilib to'g'ri otish kerakligini o'rganamiz. Buning uchun biz birinchi bo'lib mana bu tableni ko'rib olishimiz kerak, ya'ni jadvalni. Nimaga bu ingliz tilida deyishlari mumkin? Sababi bu Yevropada o'ynaydigan bitta boladan sotib olingan. Granat ham to'g'ri otish uchun biz mana bu глазок ni burishni ham o'rganib olishimiz kerak. Sababi bu bizga o'yin davomida o'ta ham katta foyda beradi. Granatdan turgan holatda biz uzog'i bilan 47 metrgacha otishimiz mumkin. Agarda telefonimizni 45 gradus qiladigan bo'lsak, bu undan-da uzoqroq masofaga borishi mumkin. Agarda sizlar o'tirib ham, turib ham, sakrab ham bir xil 45 gradus otadigan bo'lsalaring, granatalar mana shu jadvalda ko'rsatilgan masofagacha boradi. Masalan, hozir sizlar bilan bitta ikkitasini ko'rib chiqamiz. Ko'rib turibsizlar, против imiz 55 metr anaqa turibdi va biz granatani 3,5 sekund qolganda otib yuborishimiz kerak. Agarda siz yangi игрок bo'lsangiz, 4 sekundda ham otishingiz mumkin. Agarda siz granatada qayerda necha sekund qolganini bilmasangiz, mana bu rasmni ko'rib o'rganib olishlaring mumkin. Agarda video foydali bo'lgan bo'lsa, videoni do'stlaringizga yuborishni ham unutmang.